Yetkazingchi. Voy, 4-14 do'konimizda aksiyada ketyotgandi, aksiyalarimiz tugadi. Balandroq gapiring. Hop, to'xtang. 4-, 14 do'konimizda. Yoring, balandroq. To'xtang. O'zingiz gapiring unda, qarang, o'zingiz gapiring, bo'pti, o'rgatib bering bitta. Qanaqa gapirishni, shunaqa gapiring. Qanaqa? 4-, 14 do'konimizga kelsanglar, arzon narxlarda, shu opamga o'xshagan narxlarda olib ketaverasizlar. O'zingizni ko'rsating o'zingizni. Ana. Lekin Bular juda shilib majburladim. Mana shilib Majburladim lekin. Ha, zo'rlab olib Ovozni ketdi. ham shunday majburlab chiqaring, дух ni ham shunday majburlab Mana shu chiqaring. opalarga kelasizlar, mana shu opalarim turishadi, inshaalloh kelib, sariq tilla, qizil tilla, kumush, brilliant xohlagan narsalarni tillachiga do'konga kelib xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Modelga oldingiz oxirgi model. Oh, Xayr. Ko'zingiz yaxshi. Rahmat. Yana keling, hoppa, faqat pul bilan. Hop, hop, hop. Kelaman. Joningiz sog' bo'lsin. Qidirib yuraman, Alifga boraman, boshqa joyga boraman. Mana. Nomeringizni bering. To'xtang hozir. Agar nima bo'lsa, Telegramdan tashlaysiz, opa, shu bor desangiz, mana men shogirdlarim Joningiz sog' olib ketadi. Bo'l. Siz qanaqa klientni yo'qotmoqchi edingiz? Yo'q, yo'q. Yaxshi, ozgina наглый man, bo'lmasam qurib qolardingiz. Joningiz sog' bo'lsin.